Bering. Bitta o'ziga og'irlik qilmayaptimi? Yo'q. Qani? Давай, давай, давай. Ikkinchisi qolsin. San u yoqni ko'tar, bro. Videoni bering. Давай, давай, давай. Videoni bering menga. Brigadamizni кассетный 24 ilvonimizni Velkin konditsioneri. Xudo xohlasa, mana bu to'rtinchisini ilovamiz. Obyektda texnologiya уровень bo'yicha ketyapti. Hammasi. San u yoqni ko'tar. Bo'ldi, чёткий bo'ldi. Obyektimizni Sergelida joylashgan Mittivoy do'koni. Nechta bo'ldi shunda hozir? Hozir 4 yillik Yana bitta anchami? Bitta yoqqa qo'ysa, ikkinchi etajga chiqib ketamiz xudo xohlasa. Ikkinchi etajda to'rttami? To'rtta. Uchinchi etajda To'rtta. Podvalda Ikkita. Ikkita. Bu shu yoq, 9, 8. Obyektimizdan tayyor bo'lish aravasidamiz. Konditsionerlarimiz umuman turibdi. Yo'q, ko'tar. Уровень da bo'lyapti. Barakasini bersin.